Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining o'tgan haftadagi ish jadvali ham tig'iz bo'ldi. Avvalgi Fransiyaga tashrif, undan so'ng esa Navoiy viloyatiga safar, shular jumlasidan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif doirasida xalq deputatlari Navoiy viloyat kengashi yig'ilishida ishtirok etdi. Sanoat korxonalari faoliyati, yangi loyihalarni ishga tushirish mexanizmlari bilan tanishib, yoshlar bilan muloqot qildi. Davlatimiz rahbari tashrif doirasida Navoiy shahrida joylashgan Gidrostanko servis mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati bilan ham tanishdi. Navoiy viloyati sanoatlashgan hudud, buni barchamiz bilamiz. Bu yerda to'xkon, metallurgiya, kimyo sanoati, energetika korxonalari ko'p va tabiiyki sanoat va qishloq xo'jaligi uchun mashinasozlik mahsulotlari zarur. Gidrostanko servis korxonasi Germaniya, Turkiya, Italiya va Xitoydan keltirilgan zamonaviy uskunalar bilan ta'minlangan. Bu yerda kooperatsiya orqali 100 dan ortiq qurilma va 1000 dan ortiq turdagi ehtiyot qismlar mahalliylashtirilgan. Natijada 2021 yilda 12 million dollardan ortiq valyuta mablag'lari tejashga erishilgan. Joriy yil yakunida esa ishlab chiqarish miqdori 23 million dollar bo'lishi kutilmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xalqaro press-klub bugun Navoiy viloyatida o'zining navbatdagi sayyor sessiyasini tashkil qildi. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bizni yaqin daqiqalarda O'zbekiston 24 Renessans telekanallari orqali tomosha qilishingiz mumkin. Bugun Navoiy shahridagi Gidrostanko servis mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun Navoiy viloyatida tashkil etilgan sayyor sessiyani biz Gidrostanko servis pavilyonida tashkil qildik va bevosita spikerlarimiz ham Navoiy viloyati mutasaddilari va turli tarmoqlarda faoliyat olib borayotgan yurtdoshlarimiz, tadbirkorlar bo'lishadi. Keling, nafosat, hozir bugungi sessiyamizda ishtirok etayotgan spikerlarimiz bilan tanishtirib o'tsam. G'ayrat Yaxshilikov, Navoiy viloyati hokimining mahalliy sanoat masalalari bo'yicha maslahatchisi. Baxtiyor Hamrayev, Gidrostanko servis korxonasi rahbari. Ibrohim Fayziyev, Navprom Litmash korxonasi rahbari va shuningdek sohaga oid va tarmoq rahbarlari ham shu yerda o'tirishibdi. Barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Xush kelibsiz, hurmatli spikerlar. Birinchi savolimizni umuman viloyat bo'yicha olib borilayotgan ishlarga beramiz va G'ayrat aka, birinchi savolimiz sizga bo'ladi. Viloyat bo'yicha mahalliylashtirish dasturi qabul qilingan. Bu qanday dastur, u qanday tizimlar asosida ishlaydi? Yil yakuni bilan 102 million dollar qiymatidagi mahallashtirilgan mahsulotlar ishlab chiqarib, respublikaning valyuta balansiga ijobiy biz o'z hissamizni qo'shishga mana shu ham bir hissa bo'lib qo'shiladi. Jumladan mahallashtirish dasturida eng katta hissaga ega bo'lgan mahsulot turlarini ishlab chiqarish yo'nalish bugungi kunda mana bu tadbirda ham ishtirok etayotgan tadbirkorlarimiz bu mashinasozlik yo'nalishi hisoblanadi. Jami dasturimizdagi mahsulot hajmida ularning ulushi 60% dan ortiqroqni tashkil qiladi. Bundan tashqari, dasturda qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasi bo'yicha elektrotexnika mahsulotlari ishlab chiqarish, metallurgiya, kimyo sanoati, to'qimachilik va boshqa o'nlab turdagi tarmoqlar bo'yicha ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarish dasturga kiritilgan. Va aynan mana shu taqdimot davomida bir mexanizm tilga olindi, ya'ni shatakka olish mexanizmi. Bu qanday mexanizm? Shatakka olish deganda yirik tarmoq korxonalari o'zining buyurtmalarini, ya'ni ularga kerak bo'lgan ehtiyot qism, butlovchi qismlar, jihozlarni kichik korxonalarda joylashtiriladi buyurtmasini va ular bilan hamkorlikda ma'lum vaqt davrida mahsulotni yetarli darajada sifat darajasiga yetkazish standartlari, parametrlari o'sha buyurtmachini qoniqtiradigan darajaga yetkazguncha birga hamkorlikda ish olib boriladi. Ya'ni laboratoriya tahlillarini birga o'tkazadi. Kichik korxona ishlab chiqardi, chiqargan mahsulotni ularning laboratoriyalariga olib boriladi, tekshiriladi. Kamchilik bo'lgan holda qaytariladi, yana ishlanadi, birga ishlanadi. U korxonalar tomonidan shatakka olish degan mazmunni mohiyati ularni mutaxassislari kichik korxona mutaxassislariga yordam berib, mahsulotni yetarli talab qilingan darajagacha yetkazish nazarda tutiladi. Bu yerda ularga boya aytganimdek, laboratoriyalardan tashqari konstruktorlik ishlarida metalni tarkibini tahlil qilish, kichik biznesda hali bunga o'zining qobiliyati, moliyaviy nimasi yetmagan hollarda ham bu yordamlarning berilishi
Aynen şu şatak mekanizmda nazarda tutulgan. Ve mana şu mahallileştiriş bilen şatakka alışını birbiri bilen bağlılıklığı kandı? Şatakka alış endi bu kooperatsiyaning bir kısmı deb olsagan bo'ladi. Bu mekanizm bir bo'lagi. Yani mahallileştiriş dastur doirasida mahsulotlar ishlab chiqarilayotgan vaqtda albatta şu o'zimizdagi importyor korxonalar yani O'zbekistondagi nafaqat Navoiydagi balki respublikaning barcha hududidagi tarmoq korxonalarining importi ham nazarda tutiladi. Doimiy olib kelayotgan chetdan olib kelayotgan mahsulotlarni shu yerda ishlab chiqarib, ular bilan kooperatsiya qilish nazarda tutiladi. Bu ham davlatimiz rahbari va hukumatimizning qator qaror va farmonlarida nazarda tutilgan bo'lib, ushbu importyor korxonalarni ham ular bilan ishlashga bir yo'nalish dasturi amal bo'lgan qarorlarimiz va nizomlarimiz mavjud. Hurmatli teletomoshabinlar, biz yuqorida aytib o'tdik, biz hozir turgan joy Gidrostanko servis mas'uliyati cheklangan jamiyati va bu yerda turli xil mahsulotlar turibdi va bular mahalliylashtirilgan. Bevosita aynan mana shu korxona rahbariga savol beraman. Baxtiyor aka, davlatimiz rahbari tashrifidan so'ng o'zi kayfiyat qanday tadbirkorlarda? Nimalar oldingiz? Nimalar oldingiz va aynan mana shu korxonaning Navoiy viloyat iqtisodiyotidagi ulushi, umuman odamlarning ish bilan ta'minlash bo'yicha qanday natijalar bor? Prezident kelib tashrif buyurgandagi men juda xursand bo'ldim, yana ilhomlandik. O'zimiz yana qilinmagan ishlar yana ko'p ekan. Ruxsat berdilar, mana oddiy olaylik, mana bu detalni ko'rsam maylimi? Bemalol ko'rsating. Mana ukshiga mana bu detalni qarangda buni. Mana detal oldin Xitoy davlatidan olib kelingan, eksport qilib olib kelingan. Import qilib olib kelingan. Shuni biz litiy nimadir materialini olib kelib, litiy davlini ochib ko'rdik. Bir kunda 1000dan ziyod ishlab chiqariladi. Yana ish yurilar 20 ta o'chdi. Bu qapqoqlar generatorda mashinalar bordi. Avtogeneratorga Spark, Cobalt, Gentra mashinalar ishlatiladi, generator to'y hosil qiladi. Bular oldin chetdan olib kelingan. O'zim bosmasak, o'zimiz yoshlarni o'qityapmiz, chet eldan sanoqlar olib keldik. Tayvan birgalikda Yaponiya ishlab chiqargan texnika juda yuqori. 4-5-chi kvalitetda nimalik aniqlik darajasiga yetadi. Ham o'sha hammasi yetkazildi. Hozir ishlab chiqaram, yana kamchiliklar bor ekan, generator yana boshqa qismlarini ham ishlab chiqarishga biz ahd qildik. Endi mana bu detalni qilaydik. Mana bu detal Sam Auto degan o'sha Samarqand avtosiga ishlatiladi. Bu ham Yaponiyadan olib kelingan. Buni ham mukammallashtirdik, darajasi Yaponiyadagidan ham juda yuqori sifatda o'chdi. Buni osonligi qanday? Oldin mexanika sinoviga shunga ketayotgan vaqtimiz 2 soat, 3 soat vaqt ketsa, buni 20 minutga qilyapmiz. 5-6 barobar tezligi zo'r, aniqlik darajasi juda yuqori. Tadbirkorlarda yana bir savol tug'ilishi mumkin, chunki barcha viloyatlarda hozir mahalliylashtirish dasturi doirasida ishlar ketyapti. Aynan davlatimiz rahbari nima uchun sizning korxonangizga alohida e'tibor qaratdi? Bizda o'zi mashina sozligini texnologiyasini mukammal detallarni ishlab chiqaryapmiz. Bizda 15 yildan beri shuni oxirgi yilimizda juda nimasi aniqlik juda yuqori bo'ldi. Oxirgi texnologiya olib kelganim sababidan. Tezlik o'shdi, ish o'rinlar o'shdi. Yana menga do'stlik ordeni berganlaridan keyin juda yana ruhlanib ketdim. O'shandan keyin yana 50 ta ish o'rinlar o'shdik. Bizga hozir 400 ga yaqin ish o'rinlar ochildi. Yana kelajakda yana ishlar qilamiz. Xudo xolasa mana ancha nasoslar mana qo'ydik berga. Enchidan so'ng ancha 10, ancha 32, ancha 50, ancha 100, ancha 250 ni hamma texnika nimalar jihozlarni olib keldik chet eldan, Yaponiyadan, Germaniyadan, Turkiyadan, Italiyadan o'zi yana olib kelgan litiy yana qo'yishga. O'shani qo'ysak yana aniq darajasi yana oshadi. Nasib bo'lsa 2023 yilda nasosni ishlab chiqarishgandan keyin yuqori kuchlanish elektr dvigatellarini ishlab chiqaramiz. O'zgarmas tokda. Buni 54 kilovatdan 10000 kilovatgacha ishlab chiqaramiz. Yana bizga 200dan ziyod ish o'rinlari ochiladi. Necha xil mahsulot ishlab chiqariladi? Katta texnikalar ham bor ekan bu yerda. Biz hozir kungacha 2000dan ziyod detallarni mahsulotdan ishlab chiqaramiz. 2000dan ziyod deganimiz bunda kattalari mana korpus pochivniklar, mana litiyoga mana bu shaxta yer ochish shaxtalari uchun kulak, talkator, stop bilan ishlab chiqarishda. Texnikalar uchun mana MAZ, BelAZ, KRAZ, undan tashqari mana bu traktorlarga jihozlari polni alyuminiy ishlab chiqarishda. Hamma joylarda ishlatiladi. Navoiy viloyatida yana bir katta tarmoq bor, bu metallurgiya tarmog'i va aynan biz qachon kelsak bu tarmoqqa alohida bir e'tibor qaratamiz. Bevosita hozir Ibrohim aka bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Bugun Navoiy viloyatida metallurgiyaning o'rni qanday? Qanday loyihalar bor? Qanday loyihalar qildingiz shu kunga qadar? Bugungi kunda hozir qilinmagan, bugun kungacha import qilinib keladigan mahsulotlar turlarini ajratib olganmiz.
Şu cümlede bana bize 2017 yıl neprerivni litsiyo deydi. Biz karışmalardan işlep çıkardı degen turbalar yani kuğurla bana aldıza körüp durganızda latin ve nikillengen mis turbalarını hozircha O'zbekistonda yagona biz ishlab chiqaruvchi bo'lamiz. Demak, mana shu turbalar shu. Ha, xuddi shunday. Mana bittasini sizga beraman, tushuntirib bering. Mana bu nikillangan mis turba deyiladi. Buning tarkibida 5% nikil qorishmalaridan iborat. Bugungi kunda bu energetikada va boshqa tur sanoatlarda juda ko'p ishlatilardi. O'zbekiston bo'yicha 1000 tonnagacha yaqin shundan rasiga ehtiyoj bo'lgan. Biz ishlab chiqarilgangacha to'liq chet eldan bu narsalar import qilib kelingan. Bu narsani afzallik tomoni bizdagi tuzlik suvlarga, kislotalik suvlarda ishlatish mumkin bo'ladigan bir yagona turba hisoblanadi. Qo'lingizdagi turba ham latun turbasi, bu ham barcha yirik sanoatlarda, ximpromda, energetikada, katta sanoatlarda albatta bu latun turbalari ham ishlatiladi. Odamlarga tushunarli bo'lishi uchun aytaylik. Elektrotexnika, texnika umuman shu tarmoqlarda ishlatiladi deymiz. Biz hayotda qayerda ko'rishimiz mumkin shu shunday turbalarni? Bu turbalarni oddiygina bir uyingizdagi qo'l yuvadigan jumraklaringiz ham latun turbalardan ishlab chiqarilgan. Albatta, butun O'zbekistonning ehtiyojini qopla olmaymiz. Bu narsaga hali yana ko'p izlanishlar qilish kerak. Santexnikada ishlatiladigan jihozlari ham yana juda ko'p buni. Tarmoqlari juda ham yo'q. Hali bularni ustida ishlab kelyapmiz. Biz misni qayta ishlash va undan jihoz berib va tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish to'liq bizaga yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari biz chiplabmenliklar deydi, havo sovutgichlar, gaz sovutgich, moy sovutgichlarni ham to'liq ishlatib yasab beryapmiz korxonalarga. Sifat darajasi o'sha chet ellikidan qolishmagan holda albatta. Har bitta narsani mana yaxshilik aytganlaridek biz yasagan narsamizni sanoatga tatbiq etamiz. Birinchi ishlab chiqarilgan mahsulotimiz sanoatda u narsa o'zini sinovlardan o'tib tayyor bo'lgandan keyin u to'liq ehtiyojini qondirgandan keyin iste'molchini undan keyin konveyer usulida bu yo'lga qo'yilyapti o'sha ishlab chiqariladigan narsalar. Aynan shu sohada bugun Navoiy viloyatida qancha odam ish bilan ta'minlangan? Ishchi o'rinlar yaratilyapti. Hozir masalan darajasida oladigan bo'lsak, biz bundan 5-6 yil oldin bizda 15-16 kishi ishlagan bo'lsa, bugungi kunda 200 ta odam ishlayapti. Albatta, bizada hozir 80% dan yuqorisi barchasi yosh kadrlar. Prezidentimiz ham shuni ta'kidlab o'tdilarki, yana hali bizada Navoiy viloyatida 500 million dollardan yuqori bo'lgan import qilinadigan mahsulotlar bor ekan. Uni ham hozir biz albatta o'zlashtirishimiz kerak. Uni o'zlashtirishga harakat boshladik. Biz shu jumladan katta-katta bugungi kunda ehtiyoj bo'ladigan mahsulotlarni ayirib olyapmiz va shularni ustida to'liq ishlayapmiz. Ishlab chiqarish jarayonida chiqindi degan masala bor. Bu chiqindidan ham qayta ishlab mahsulot ishlab chiqarish mumkin. Bunga bugun qanday rejalar, maqsadlar bor shu haqida? Alyuminni chiqindisini qayta ishlaymiz o'zimiz. Metalni chiqindi, mana atqotalarini, ostatkalarini hammasini biz kelajakda yana litiyni ishlab chiqarish texnologiyasini Italiyadan olib kelyapmiz. Agar shuni olib kelsak, biz nima chiqmaydi, chiqindi chiqmaydi, o'zimiz qayta ishlaymiz. Ikkita alohida-alohida tarmoq bo'lsangizda bir-biringizga bevosita hamkorsiz, bir-biringizga bevosita mahsulotlarni almashtirasiz. Qanday hamkorlik bu o'rtangizda? Qanday mahsulotlar almashiladi o'rtada? Bizda metallurgiya yo'nalishida ham oxirgi 3 yil ichida o'nlab korxonalar paydo bo'ldi. Ya'ni endi asosiy qismi qora metal quyish bilan shug'ullanishadi, lekin rangli metal quyish bo'yicha ikkita korxonadan boshqa hech kimda nima rangli metal quyish yo'q. Qora metal bo'yicha hozirgi kunda aniq raqami 16 ta korxonada mavjud bu narsa. Mashinasozlik va metallurgiya yo'nalishida bizda 5 mingdan ortiq kishi bandligi ta'minlangan. 40 ga yaqin korxona hozir bugungi kunda faoliyat yuritib kelyapti. Shu ikki tarmoqning o'zida. Ular asosan import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish bilan shug'ullanishadi. Endi bizda boya aytganiday Baxtiyor aka rudani asosan chetdan olib kelamiz, faqat rudani. A uni qayta ishlab qo'shilgan qiymat yaratish bir necha bosqichlarda 80% mahallalash darajasiga yetadi. Deyarli 80% ga. Bu degani kelgan xomashyoning ulushi tayyor mahsulotda 20% atrofida qolgan hozir. Agar o'shani aytganimizda qora metalni mana Qoraqalpog'istonda
Qorazek tumanidagi rudani qayta ishlash temir briketlarini olib boshlaganimizdan keyin u 100% ga yetadi qora metal bo'yicha. Misni qayta ishlash bu 100% o'zimizniki, ya'ni Olmaliq metallurgiya kombinatining misini qayta ishlanadi asosan. Rux qo'shiladigan bu yo'nalishda 100% mahallashtirish darajasi tashkil qiladi. Javohir, endi bevosita spikerlarimizdan studiyamizga yuzlanamiz va bu yerda ham bir nechta tarmoq vakillari biz bilan suhbatga tayyor. Endi hozir bizni yonimizda turgan tayyor mahsulot, lekin buni biz bilmaymizki, xomashyo qayerdan keldi? Qanday ishlab chiqarildi? Ish faoliyati qanday? Men shunga qiziqyapman-da, agar ruxsat bersanglar, shu bo'yicha mutaxassisimiz bor, Baxtiyor Rajabov, Gidrostanko servis korxonasi ishlab chiqarish bo'lim boshlig'i, mana shu jarayonlarni tushuntirib bersalar. Korxonamiz asosan Navoiy kon metallurgiya kombinati, Olmaliq kon metallurgiya kombinati, Dehqonobod kaliy zavod, shunda katta korxonalar bilan birga ishlaymiz. Men keling tushuntiradigan bo'lsam, jarayon qanday bo'lishini, bir qaysidir bir korxonamizga buyurtma qilsa, o'sha buyurtmani birinchi o'sha konstruktorlarimiz bor, muhandis konstruktorlarimiz uni loyihani ishlab chiqarish jarayoni bo'ladi. Korxonamiz direktori, korxonamiz bosh muhandisi bilan kelishilgan holda ko'rib chiqib, tasdiqlangandan keyin buni loyihani keyingi etapga o'tkazamiz. Bu jarayon shunchalik murakkabki, bu yasab chiqarilgan mahsulot oxirida ishlashi kerak. Shu uchun bir necha marta tekshirib, muhandis konstruktorlar bilan bu loyihani o'rganib chiqib, hozirgi zamonaviy programmalarda, kompas programmalarda buni loyihalab, ko'rib, ishlatib ko'rib jarayonni keyin ikkinchi etapga o'tadi. Muhandis texnologlarimiz bu jarayonni to'liq o'rganib chiqib, u yerda har bitta mexanizmda 100 dan ortiq detali bo'ladi. U murakkabliklarini texnologiyada mashhur yo'li bilan texnologik jarayonni yozib berishadi. Bu loyihalar sexga tushgandan keyin sexda bir qancha oxirgi rusumdagi dastgohlar kelgan, o'shanga ishlab berish jarayoni ketadi. Keyingi jarayonda hammasi yig'ilib, sinov jarayonida tekshirib ko'riladi. Agar yuk ko'tarish mexanizmlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha imkon darajasida yuqori yuklar osib tekshiriladi. Kon shaxta mexanizmlari bo'lsa, u yerda ham talablari bor, metodikasi bor, u jarayonlar ham hisobga olinadi. Bu har bitta mexanizm O'zbekiston Respublikasi standartlashtirish metrologiya markazi bilan kelishgan holda sertifikatlar olib, o'sha mexanizmni sinov tekshirib, tasdiqdan o'tkazib, yetkazib beramiz. Javohir, bevosita studiyamizda boshqa tarmoq vakillari ham bor, xususan yengil sanoat tarmog'i. Bu sohada ham bizning imkoniyatlarimiz anchagina. Shohruh aka, sizga yuzlanaman. Bugun yengil sanoat sohasida umuman o'zingiz ishlayotgan korxonada qanday raqamlar bor? Qanday loyihalar bor? Shular haqida qisqacha gapirib bersangiz. Navoiy viloyatida hozirgi kunda korxonalar soni 430 dan ziyod bo'lmoqda. Ishlab chiqarish 283 million dollarga yetib keldi, lekin eksport miqdori 83 million dollarni tashkil etmoqda. Investitsiyalar hozirgi kunda jalb qilingan investitsiyalar 2022 yil oxirigacha 10.2 million dollar. Bandlik soni 6250tadan oshdi. Rahmat sizga. Sizga ham muvaffaqiyat tilaymiz va Javohir bevosita O'zbekistonni kelajak umuman O'zbekistonda barcha sohalarda imkoniyatlar keng va bu yerda ishchi o'rinlar yaratilishi ham juda keng imkoniyatlarni o'z ichiga oladi. Sessiyamiz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda va bevosita xulosa o'rinda yana spikerlarga murojaat qilamiz. Davlatimiz rahbari tashrifidan so'ng qanday maqsadlar bor va endi o'z tarmog'ingizda, umuman o'z korxonangizda qanday niyatlar, qanday maqsadlar bilan kelajakka qanday loyihalarni amalga oshirasiz? Marhamat. Xudo xolasa, mana avtomobil sozligida stator degan mexanizm bu. Shu dvigatelni yoqadi. Shu stator ham chetdan olib kelinar ekan. Keyin stiklar tozalagich reduktorlari bor ekan. U ham chetdan olib kelinib, buni yaqinga aniqladik. Shuni ham mukammallashtirib, mashina sozlik, avtomobil sozligiga o'zimiz hissamizni qo'shsak degan niyatlarimiz juda ko'p. Kelgusi yilga mahallashtirish bo'yicha rejalar qilib oldik oldimizga. Mahsulotlar turini 135 taga yetkazish va tejab qolinadigan valyutani, ya'ni mahallashtirgan mahsulotlar ishlab chiqarish orqali 150 million dollardan oshirishga o'zimizga reja qilib olganmiz. Tadbirimiz o'tayotgan mashina sozlik yo'nalishida kelgusi yilda shu paytgacha O'zbekistonda bironta kichik korxonada qilinmagan metal prokatlash ishlarini yo'lga qo'ymoqchimiz. 30 ming tonnadan ortiq qiymatga ega bo'lgan metalni quyish
korxonasini barpo qilish niyatimiz bor. Press formalar ishlab chiqarish, metalga shakl berish jihozlari, liniyalarini olib kelib o'rnatish orqali ushbu sohani deyarli 2 barobarga kelgusi yilda oshirish oldimizga maqsad qilib niyat qilib qo'yganmiz. Maqsadlarni amalga oshirilgandan so'ng bu nima degani? Bu degani yangi ish o'rni degani. Yangi ish o'rni degani hududiy ishlab chiqarish va iqtisodiy barqarorlikni rivojlanishi degani. Bu rivojlanish esa xalqning farovonligi degani. Bugun O'zbekistonning hududi kengayib qolmaydi yoki o'zgarib qolmaydi. Bugun chetdan biror kim kelib qilib bermaydi. Biz og'zimizni ochib o'tirishga haqqimiz ham yo'q, vaqtimiz ham yo'q. Albatta, sizning fikrlaringizga to'liq qo'shilaman. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Davlatimiz rahbari Navoiy viloyatiga tashrif doirasida bir qancha innovatsion loyihalar, yangi taqdimotlar va ishlab chiqarish obyektlari faoliyati bilan tanishdi. Yangi korxonalar ochildi. Bir so'z bilan aytganda, mazkur tashrif tadbirkorlarga ulkan ishonch, katta imkoniyatlar berdi. Sanoatlashuv va mahalliylashtirish dasturlar doirasida bir qancha tashabbuslar ilgari surildi. Iqtibos keltiraman, tarmoqlar va hududlar o'rtasida o'zaro kooperatsiya bo'lmas ekan, qo'shilgan qiymat zanjirini va industrial taraqqiyotni tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Iqtibos tugadi. Darhaqiqat, sanoat va kooperatsiyalar odamlarning yaxshi yashashi va ularning doimiy ish bilan kafolatlanishi garovidir. Zero, iqtisodiy mahalliylashtirish aholi farovonligi uchun xizmat qiladi. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan Navoiy viloyatida tashkil etilgan sayyor sessiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Demak, bu tashrifimiz birinchisi emas va yangi loyihalar amalga oshganda ham birgalikda kelib sessiyalarimizni davom ettiramiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.